hurmatli fuqarolar <laughs> sizdan hozirda dunyo <laughs> mamlakatlariga kuchli xavf solayotgan <laughs> va tez suratlarda tarqalayotgan koronavirus pandemiyasini yaqinlaringiz va boshqa fuqarolarga tarqalib ketmasligini oldini olish maqsadida karantin qoidalariga amal qilib tibbiy niqob taqib va antiseptik vositalardan muntazam foydalanib turishingizni tavsiya etamiz ikki ming yigirmanchi yil yigirma beshinchi mart kunidan boshlab tibbiy niqob taqmasdan sanitariyaga oid qonun hujjatlarini yoki epidemiyaga qarshi kurashish qoidalarini buzish holatlariga yo'l qo'ysangiz o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks va jinoyat kodekslarida nazarda tutilgan javobgarlikka tortilishingiz to'g'risida ogohlantiramiz o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning ellik uchinchi moddasiga binoan sanitariya qonun hujjatlarini sanitariya normalarini va gigiyena normativlarini buzish fuqarolarga eng kam oylik ish haqining bir barobaridan uch barobarigacha mansabdor shaxslarga esa besh barobaridan o'n barobarigacha miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining ellik to'rtinchi moddasida karantinli va inson uchun xavfli bo'lgan boshqa yuqumli kasalliklarni paydo bo'lishi yoki tarqalishining oldini olish maqsadida belgilangan majburiy qoidalarni buzish fuqarolarga eng kam ish haqqining uch barobaridan besh barobarigacha mansabdor shaxslarga esa o'n barobaridan o'n besh barobarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining ikki yuz ellik yettinchi prim birinchi moddasiga binoan sanitariyaga oid qonun hujjatlarini yoki epidemiyaga qarshi kurashish qoidalarini buzish odamlarning ommaviy kasallanishiga yoki zaharlanishiga olib kelsa eng kam ish haqqining ellik barobaridan yuz barobarigacha miqdorida jarima yoki besh yilgacha muayyan huquqdan mahrum qilish yoki ikki yilgacha axloq tuzatish ishlari yoxud uch yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi bilan jazolanadi o'sha qilmish odamning o'limiga sabab bo'lsa ikki yildan uch yilgacha axloq tuzatish ishlari yoki uch yildan besh yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi bilan jazolanadi o'sha qilmish odamlarning o'limiga sabab bo'lsa 5 yildan 8 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi bilan jazolanadi hurmatli fuqarolar o'zingiz va o'zgalarning sog'lig'iga befarq bo'lmang